Aynı dakikalarda Axborot va Ommaviy kommunikatsiyalar agentligi da ichki ishlar vazirligining Toshkent shahri va viloyatlardagi shaharlarning markaziy ko'chalarida harakat tezligining pasaytirilishi masalalariga bag'ishlangan brifing boshlamoqda. Hozir uni to'g'ridan-to'g'ri e'tiboringizga havola qilamiz. Assalomu alaykum. Yo'l transport hodisalarining asosiy qismi tezlik me'yoridan oshirish bilan bog'liq bo'layotganligi sababli transport vositalarining yuqori harakat tezligini cheklash maqsadida hududiy komissiyalar tomonidan shahar tumanlar markazlaridagi harakat qatnovini yuqori bo'lgan hamda aholi gavjum joylardagi ko'chalarda transport vositalarining yuqori harakat tezligini soatiga 60 km etib belgilash bo'yicha takliflari yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi tomonidan ko'rib chiqilib, joriy yilning 17 yanvar kuni yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining 3 sonli bayoni tasdiqlandi. Mazkur bayonning 1 lavhasiga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar hamda viloyatlarning ayrim hududlarida transport vositalarining yuqori harakat tezligi soatiga 60 km etib belgilandi. Misol tariqasida Toshkent shahrining kichik halqa yo'li ichida joylashgan ko'chalarda, Namangan shahrining barcha ko'chalarida, Xorazm viloyati Urganch shahrining barcha ko'chalarida, Nukus shahrining ayrim ko'chalarida hamda viloyatlar va shahar tumanlarining ayrim markaziy ko'chalarida transport vositalari harakatining cheklangan tezligi 60 km soat etib belgilandi. Shu masala bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi xizmatining rasmiy veb-sayti orqali yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining bayoni e'lon qilingandan so'ng fuqarolar va jamoatchilikda turli savollar tug'ilmoqda. Savol: 60 km soat tezlikda harakatlanish bo'yicha yo'l belgilari qachondan boshlab o'rnatiladi va haydovchi 60 km soat tezlikda yurish belgilangan ko'chaning tugaganligini qanday biladi? Mazkur bayon asosida yuqori tezlik cheklangan ko'chalar xatlovdan o'tkazilib, tegishli belgilar bosqichma-bosqich o'rnatiladi va ushbu ko'chalarda o'rnatilgan maxsus moslamalar ham transport vositalarining tezligini aniqlashda cheklangan tezlikka, ya'ni 60 km soat tezlikka moslashtiriladi. Savol: qachondan boshlab yo'l harakati ishtirokchilari tezlikni oshirganlik uchun jarimaga tortila boshlanadi? Kerakli joylarga yuqorida aytib o'tilgan tezlikli yo'l belgilari o'rnatilib, ushbu ko'chalarda o'rnatilgan maxsus moslamalar ham transport vositalarining tezligini aniqlashda cheklangan tezlikka, ya'ni 60 km soat tezlikka moslashtirilgandan so'ng amalga oshiriladi. Misol tariqasida haydovchi 66 km soat tezlikda harakatlanadigan bo'lsa, barchaga ma'lum 5 km soat tezlik chigirib tashlanadi va 61 km soat tezlikda harakatlanib qoidabuzar sodir etganligi uchun jarima qo'llanilishi mumkin. Yana shuni ta'kidlab o'tish lozimki, yuqorida aytib o'tilgan ko'chalarda taqiqlovchi belgilar o'rnatilishi bo'yicha ommaviy axborot vositalari va rasmiy saytlar orqali fuqarolarimiz va jamoatchilikka ma'lumotlar berib boriladi. Bugungi kunda harakat ishtirokchilari ushbu yangi joriy qilingan tartibga amal qilib harakatlanishlari lozim bo'ladi. Maqsad harakat ishtirokchilarini javobgarlikka tortish emas, balki avtomobil yo'llarida harakat tezligini kamaytirish orqali sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iboratdir. E'tiboringiz uchun rahmat.